Hurmatli qudalar, qudag'aylar, bundan roppa rosa bir yil oldin Go'zalim ona qizim, qosh ko'zi xuddi o'zim, ta'rifga yo'qdir so'zim, mana muslima qizim. Oy desam oydan go'zal, so'zlari qandu asal, dada desaman kasal bo'laman ona. Bayram tug'ilgandi. 2023 yil 29 iyun. Mana bugun bir yoshni qarshi oldi. Kim bir yildan beri kuzatayotgan bo'lsa, biladi. Bugun qizim Mayram bir yoshga to'ldi. Unga moshin sovg'a qildik mana. Xudo xohlasa, 18 yoshga to'lganda обязательно mana shu moshinlarni haqiqiysidan sovg'a qilish nasib qilsin har birimizga. Tabriklab qo'ysangizlar bo'ladi Mayramni bir yoshi bilan. To'ylar muborak. Qizim, to'ylar muborak deb qo'y bitta. Привет, привет.